Bugun so'z boradigan zamonaviy issiqxona xo'jaligi Namangan viloyati Pop tumanidagi Zamin Green World korxonasiga qarashli. Yurtimizda issiqxona xo'jaliklariga yaratilayotgan imkoniyatlardan unumli foydalangan korxona hozirda faoliyatini yanada kengaytirish ustida ishlamoqda. Mazkur issiqxonamiz 2021-yilda Jahon bankidan olingan 3 million 900 000 kredit evaziga ish tashkil qilish boshlanib, 2022-yil sentyabr oyiga tayyor holatga keldi va ko'rtirilgan mana shu ko'chatlarni, fujimara navini, pomidor navini olib kelib, sentyabr oyida ekishni boshladik. Dekabr oyining oxiriga kelib, birinchi hosillarni olishni boshladik. Mazkur issiqxonamiz maydoni 6 gektar iborat bo'lib, bu birinchi navbatda qurilgan. Ikkinchi navbatda yana joy tepada ajratilgan 7 gektarli xuddi shunga o'xshagan issiqxona tashkil qilinadi. Loyihada ko'rsatilgani bo'yicha mana shu har bir gektar yerdan yaqin 200 tonnadan pomidor olish rejalashtirilgan. Hozirgi kungacha ichki bozorlarga dekabrdan boshlab yetkazib berishni boshladik. Mana ko'rib turilgandek bu 1 yillik pomidor bo'lib, iyun oyining oxirigacha yana hosil beradi. Hosillarimiz yana gullashda davom etyapti. Yillik pomidor hisoblanadi. Shuning uchun qolgan hosillarimizni eksport qilishga harakat qilinyapti. Hozir shartnomalar tuzish borasida ish olib borilyapti. Eksport amallarini bajarish ko'zda tutilgan. Korxona o'z faoliyatini kengaytirish orqali yana 100 ga yaqin aholini ish bilan ta'minlaydi. Bu esa hududda ishsizlikka barham berish, aholi farovonligini oshirish ishiga qo'shilgan salmoqli hissa bo'ladi.